Assalomu alaykum, Diamond Mebel mijozlari. Navbatdagi ishimizni Sharxon tumani MTS mahallasiga o'rnatdik. Ishimizni uzunligi 6,5 metr. Bu burchakdan bu burchakkacha 4,5 metr. Bu burchakka 2 metr o'rnatdik. Xo'p, ishimizga kelsak, xo'p, eshik chekalari PVC shanniylari vakuum shanniy, qo'lni qisib qolmaydi. Bonuslarga kelsak, мойка si, bu yerda сушилка si bor. 50 qoshiq qandon, мусор chaylarni bonusga berganmiz. Kimga kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mebellarimiz, murojaat qila olasizlar. Tayyor nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, ishimizni balandligi 2,30 santimetr balandlikda. Xo'p, puliga keladigan bo'lsak, bir pog'ona metri 2 million 300 ming so'mdan tayyorlab berdik. Nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar.